Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Internet olamida yoshlar telekanali tomonidan tayyorlangan lavha katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Unda arzimas sabablarga ko'ra ajrashib ketayotgan oilalar muammosi ko'tariladi. Video lavhaning eng qiziq qismi ayrim yoshlarning unashtirilib, nikohni qonuniy rasmiylashtirib, to'yga qadar ajrashib ketgani bo'ldi. Ayniqsa bo'lajak kuyovning Turkiyada ishlab chiqarilgan sarpolar o'rniga o'zimizda tayyorlangan kiyimlar jo'natishgani uchun onasi bilan birga to'yni to'xtatgani, o'zi xohlagan sarpolarni jo'natishmagani uchun kelin tomonni pastkashlar deb atagani e'tiborga molik. Lavhada kelin tomonni pastkash deya baholagan g'ururi baland yigitning yuzi yashirilgan. Tabiiyki, virtual olamning aksariyat foydalanuvchilari yigitning bu ishini qattiq qoralaganlar. Nikoh to'yini qilish aslida kimning zimmasida? Avvallari bu savol o'rtaga tashlanmagan, chunki nikoh to'yi kimning zimmasida ekanligini hamma yaxshi bilgan va unga amal qilgan. Hozirda ham ko'pchilik jamiyatlarda, hatto musulmon bo'lmagan xalqlarda ham to'yni ertaraf qiladi. Agar nikoh to'yini kelin taraf qilishi kerak degan gap aytilsa, ularning xushi boshidan uchib ketishi turgan gap. Aslida nikoh to'yini qilish ertarafning vazifasi. Bunga hujjat ham bor, dalil ham bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam onalarimizga uylanganlarida barcha holatlarda o'sha vaqtning imkoniyatidan kelib chiqib o'zlari nikoh to'y qilganlar. Birorta onamizga otanga ayt, to'y qilib bersin demaganlar. Islom ummati va ulamolar jumhurining ijmosi: nima uchun nikoh to'yi qilish erkakka yuklatilgan? Avvalo, erkakka erkak bo'lganligi uchun nikoh to'yi qilish yuklatilgan. Zotan yangi qurilgan oila uning nomidagi oila bo'ladi. Mazkur oilaning boshlig'i aynan erkak bo'ladi. Ikkinchidan, bir qiz ota-onadan tug'ilib, ularning tarbiyasini ko'rib, endi voyaga yetganda ularni va boshqa oila a'zolarini tashlab, boshqa tarafga yolg'iz o'zi borib, yangi oilaga a'zo bo'lishga rozi bo'lishining o'zi kuyov va uning oilasi uchun sharafdir. Bu bilan kuyov va uning oilasining jamiyatdagi obro'si oshadi. Bunga esa aynan kelin sababchi bo'ladi. Shuning uchun ham kuyov taraf kelinning sharafiga to'y beradi.